kimyoviy bog'lanish 53 uchinchi test qanday hajmdagi fos gen gazi tarkibida barcha bog'lar soni 4.9 gram sulfat kislota tarkibidagi pi bog'lar soniga teng sulfat kislota H2SO4 strukturasini yozamiz vodorod vodorod kislorodlar bilan bog' hosil qilgan va demak oltin gugurt olti valentli bo'lish kerak ikkita kislorod oltingugurtga to'g'ridan to'g'ri bog'langan va ikkita pi bog' bor mana bu qosh bog'larni bittasi sigma bog' bittasi pi bog' shu yerda ikkita pi bog' bor demak bir mol oltingugurt tarkibida to'qson sakkiz gram emas sulfat kislota tarkibida demak ikki mol pi bog' bo'ladi bir molni tarkibida ikki mol pi bog' bo'ladi bizga berilgan to'rt butun to'qqiz gram buni tarkibida necha mol pi bog' bo'ladi proporsiyani ishlasak 0,1 mol chiqadi Xo'p, endi fosgen gazdagi umumiy bog'la soniga teng bo'lish kerak ekan mana shu 0,1 mol. fosgen bu so xlor ikki demak so xlor ikki mana shu modda strukturasi demak ushbu ko'rinishga ega 4 ta bog'i bor umumiy bog'i 3 ta sigma 1 ta pi bu muhim emas hozir umumiy bog'i deyapti barcha bog'lari fozgenni demak barcha bog'lari to'rtta barcha bog'lari to'rtta bo'lgan paytda fosgen bir mol bo'ladi ya'ni yigirma ikkiyu to'rt litr bo'ladi hajmini so'rayapti fosgenni nol bir mol bo'lgan paytda sulfat kislotadagi pi bog'lariga teng bo'lgan paytda nol bir mol bo'lgan paytda necha litr bo'ladi buni hisoblaymiz bu yerda demak nol ellik olti litr kelib chiqadi javob demak a bo'ladi